Assalomu alaykum. Mening ismim Zafar. Men Farg'ona viloyati So'x tumanidanman. 1995-yil tug'ilganman. Ayni damda Farg'ona davlat universiteti talabasiman hamda Kamelot mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari hisoblanaman. Faoliyat turimiz ta'lim. Ishchi talaba loyihasiga taklif qilinganimdan xursandman. Albatta, talabalikda o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Qolaversa, ishda ham o'ziga yarasha mas'uliyati bo'ladi. Aynan shu mas'uliyatlarni parallel kesishgan joyda birinchi navbatda talabalik burchini bajarish afzalroq deb hisoblayman. Universitetdagi o'zgarishlar haqida fikrim avvalo shart-sharoitlar yaratilishi masalasida ko'proq yengilliklar, afzalliklar, imkoniyatlar qilib berilyapti har taraflama. Ham moddiy ham texnik ta'minotlar masalasi bo'yicha va ham eng muhim masalalardan biri hozirgi zamonda eng dolzarb deyishimiz ham mumkin korrupsiya masalasidagi muammolar yechimlari yaxshi ijobiy o'zini proseslarga o'tib ketyapti deb hisoblayman. O'qituvchilar va o'quvchilar orasida ro'y berishi mumkin bo'lgan masalan pullik olib-berdilar yoki shunga o'xshashlar faoliyatim davomida shu universitetda o'qib yurgan davrlarim davomida biror marta kuzatganim yo'q. Shu yigitimiz haqida biroq aytmoqchi bo'ldimki, talabamiz samimiy, intiluvchan. U nafaqatgina ta'limda, balki jamoat ishlarida ham faol. Hozirgi kunda mana markazimizni, til markazini boshqarib boryapti. Liderlik qobiliyatlariga ega. Talabalikgacha bo'lgan bosqichlar boshqalarga nisbatan o'ylayman, menda yana ham qiyinroq, mashaqqatliroq kechgan. Boisi talaba bo'lish sharafiga erishimdan oldin ko'p marta o'qishlarga topshirib, imtihonlardan o'talmagan paytlarimiz bo'lgan. 3-4 marta topshirganmiz. Aynan o'sha bitta yo'nalish o'zimizni Farg'ona davlat universitetini chet tillar fakulteti ingliz tili yo'nalishiga topshirganman ko'proq. Keyinchalik o'sha narsani chuqur o'rganishtirish maqsadida repetitorlarga qatnay boshlaganmiz. Tadbirkorlik faoliyatiga yoshlikdan qiziqishim bor. Tadbirkorlik faoliyatini aynan ta'lim turini tanlashimga sabab shaxsan o'zim ko'p repetitor, keyin kurslarga ko'p qatnab, ko'p ustozlarni ko'rib, o'sha narsaga bugun moyillik uyg'ongan xolos. Shu o'zimizda biror faoliyat bilan shug'ullanishdi. Chora tadbirini ko'rganmiz o'sha mahallar. Keyin do'stim Azimjonni takliflari bilan shu o'quv markazida faoliyatini boshlash g'oyasi tug'ilgan. Bundan maqsad ko'proq odamlarni asosiy maqsadi komillikka intilish bo'ladi. Ya'ni mukammallikka intilish. Ko'zlagan asosiy maqsad odamlarga ta'lim yo'nalishi bilan ezgulik ulashish. Hozirgi holatda bizda bitta asosiy va bitta filialimiz bor. Jami bo'lib 20dan oshiq ishchilar ishlab kelishadi. Ularda ko'pchiligi asosan yoshlar tashkil qiladi. Masalan, ularning ichida ayrim talabalar ham bor. Talaba ishchi maqomida ishlab kelishadi. Zafar aka, avvalambor men uchun tutungan akam. Akam deb o'paganlar, biz birga o'qiymiz, guruhdoshimlar. Endi boshliq sifatida ta'riflaydigan bo'lsam, juda bir talabchan boshliq. Halol. Sababi olimlari men juda ko'p o'quv markazlarida ishlab ko'rganman va eng meni hurmat qiladigan tomonim halolliklari, sababi hech qachon biz oyliklarimizda kamchilik yoki kerak bo'lsa ko'paytirib berish holatlari bo'lgan, lekin hech qachon kamchiliklar bo'lmagan. Faxrlanib aytishimiz mumkin bo'lgani bu So'x tumanida tashkil qilingan, 2 marta tashkil qilingan desak ham bo'ladi. Kamelot kompleks o'quv markazi tavsiyasi bilan biz dastlabki loyihalarni qila boshlaganmiz. To'g'risi 4-5 yil oldin yoki yoshligimizda bu markazni ochish biz uchun shunchaki xom xayol orzu edi. Lekin orzuga imkon berilsa, harakat qilinsa, albatta uddalansa bo'lishini biz o'zimiz guvohimiz. Hokimiyat tavsiyanomasi bilan prezident tashrif dasturiga tushganmiz va 500 million imtiyozli kredit olib, So'xdagi kompleks markazimizda loyihasini amalga oshirganmiz. 2021 yili dekabr oyida u yerda ochilishi bo'lib o'tdi. Shundan so'ng o'quvchilarni o'ziga jalb qila boshladi va eng yuqori ko'rsatkichi 250 nafar o'qituvchilarni o'ziga sig'dirib o'qita boshladi.
Hozirgi holatda ham u o'zini ma'lum kategoriyalari bo'yicha o'tishini davom etyapti. Yana yangiliklar, interaktiv narsalar, kreativ g'oyalar kiritishga imkon qadar shu o'zimiz o'rni bosgan So'x tumanini rivojlantirish, shu ta'lim yo'nalishi bo'yicha yordamlashish maqsadida u yerda Farg'onadan yoki boshqa joydan o'qituvchilarni jalb qilib, u yerda yanada rivojlantirish Akamni tadbirkorlik bilan shug'ullanishi albatta oilamizga ham foydasi tekkan. Chunki bu tadbirkorlik bilan ham o'zingni harakating bo'lmasa albatta bo'lmaydi. Akam tuman yoshligidan boshlab o'zi harakat qilgan. Yosh bo'lganim sababdan katta davralarga, katta tadbirkorlarning maydonida paydo bo'lishim o'zi bo'lmadi. Qiyinchiliklar bo'ldi. Chunki men boy oilali emasligim uchun u yerda maydonda paydo bo'lishdi. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ldi va ma'lum ma'noda bo'lib kelmoqda ham. Yoshga hali juda tajribasiz yosh xodimga ishonib nimanidir topshirishi. Chunki bilamiz, ko'proq tajriba ko'rganlarga bu narsa nima loyiq ko'rinadi. Lekin shunga qaramasdan ketma-ket qilinganlarda harakati o'zini samarasini ko'rsata boshladi. Va So'x tumanida biz o'sha kompleksimizni birinchilardan bo'lib tashkil qilishga muvaffaq bo'ldik. Bu bir hisobda faxr deb hisoblayman, chunki u yerda So'x tumanida masalan statistika bo'yicha 85 mingdan ortiqroq aholisi bo'lsa, ularda 17 mingdan ko'prog'ini maktab yoshidagi bolalar tashkil qiladi. Va ularda masalan yuzlab o'quvchilarni biz ta'limga jalb qila olishimizni o'zi bu juda katta yutuq deb hisoblayman. Biz shuncha o'quvchilar orqali kelajakdagi shuncha oilaga yordamlashyapmiz va degan ichimizda faxr bo'lib hissa turadi. Xodimlar bilan doim do'stona harakatda, do'stona muomalada bo'ladilar. Iloji boricha Kanivo jamoasini bitta butun bitta oila qilishga harakat qiladilar va buni uddasidan chiqdilar degan umiddaman. Shu ta'limda rivoji yo'lida o'ziga yarasha mashaqqatli proseslar bo'lib o'tgan, ularni sanab o'tish mumkin bo'lganlari, masalan, shu markazni yurib olish uchun ayrim tadbirkorlardan, ayrim tanish yaqinlardan qarz olganmiz. Bu yerga ma'lum bir jihozni olish uchun yoki bo'lmasam, ma'lum kamchiligini bitirish uchun shu narsa eng yaxshisi bo'lib xalqqa xizmat qilish uchun atrofdan anchagina qarz bo'lganmiz paytida. Endi qarzni olish oson, uni uzish prosesi degandek juda ko'pchilikda vaqtida qaytarmagan bo'lganimiz uchun bizga yarasha muammolar yuzaga kelgan va o'shalarni hal qilish maqsadida masalan shaxsiy avtomobilimni sotganman misol uchun bir men emas, u yerda fidoyilik ko'rsatayotgan boshqalar ham bepul ishlash bilan o'sha qarzlarni uzishga yordamga kirishgan va bunga bu yo'lga tavakkal qilib yo'lga chiqqanimdan sira achinmayman, afsuslanmayman. Agar yana bir shunaqa imkoniyat berilsa, jon deb shu aytaylik, xatoni qayta qilgan bo'lardim. Albatta, ham o'qish, ham ish oson bo'lmaydi. Lekin bo'lmaydigan ishni o'zi yo'q. Buning uchun faqat o'qish, izlanish, harakat qilish kerak deb o'ylayman. Akam bu ishni epladi. Universitetdagi faoliyat men uchun kutilmagan yangilik bo'ldi desam, mubolag'a bo'lmaydi. Boisi rektorning talabalar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ma'lum masalalar bo'yicha u yerda takliflar, rektorimiz bilan uchrashuv men uchun kutilmagan bo'lgan. Taklif tushgan talabalar bilan rektor uchrashuviga taklif qilinganman va u yerda ishtirok etdik. Va u yerda takliflar qo'yildi va ular tomonidan bizda mavjud g'oyalar, fikrlar atroflicha o'rganildi va eshitib bizga takliflarimizga nisbatan javoblar berilgan. To'g'risini aytaman, bu darajada masalan iliq va to'g'ri kutib olinadi deb umid qilmagan edim. Uchrashuv mutlaqo kutilmagan bo'ldi. Oxirgacha loyihalarimni eshitib, ularga har birlariga alohida to'xtalib, o'zlarining fikrlarini bildirishdi hamda vaziyatni o'zida shuncha ishonch imkoniyat berib, shu narsani masalan menga mas'uliyat yuklashdi. Ularda ishonch bildirishlari ishga nisbatan juda katta qulayatimni oshirdi. Chunki biz universitetimizni boshi desak, shunchalik katta mas'uliyatli ishdi. Menga nisbatan, talabaga nisbatan ishonib topshirishdi o'zi bo'lmaydi.
Ve albatta bu narsa men boshqacha bir ta'sirot qoldirdi ve ishga nisbatan ularga javobgarlik nuqtai nazaridan bel bog'lab ishga kirisha boshladim. Men o'zi quvnoq qiz bo'lganim uchun menga ham quvnoq jamoalar yoqadi va Camelo jamoasi xuddi shunaqa bir quvnoq zo'r jamoa deb ayta olaman. Shuning uchun hech qachon hayolimga kelmagan bitta tark etish va hozirgacha ham yo'q. Tojik tilidan she'r. Sa'di Shirozi kalomlaridan keltirishga harakat qilaman. Gili xushbo'y dar hammom ro'zi. Rasid az dasti mahbube badastan. Badu guftam, ki mushki yo adili, ki az bu'y dilovezi tu mastan. Bigufto, man gili nochiz budam. Vagarna muddate bogul nishastan. Kamoli hamnishin bar man asar kard, vagarna man hamon hokam ki hastam. Hayotdan, umuman yashashdan eng asosiy katta orzuyim, katta maqsadim ezgu inson bo'lib yaxshi nom qoldirish. Qaysi ishda, qaysi yo'nalishda, qaysi sohada ishlagan yoki faoliyat yurgizishdan qat'iy nazar, o'sha sohada ezgulik ulashish. Loyiha haqida fikrim ijobiy va bu narsani kelajakda o'zim qo'llab-quvvatlayman. Boisi bu talabalarda ayni o'ylayman, ichida problemi yurgan gapini olib chiqish uchun bir dardini deymizmi, fikr mulohazalarini deymizmi, olib chiqish uchun va buni asosiy ahamiyati qolgan o'quvchilarga balkim bir ijobiy ma'noda ularda o'zini karyerasida, o'zini ishida yanada samarali ishlash uchun ish imkoniyatidan yanada unumli foydalanish uchun balkim xizmat qilar. Birinchi ko'rganimdagi shaxsiy taassurotim juda ijobiy bo'ldi. Talabalarda masalan juda ham katta samimiyat bilan olingan kadrlar, haqiqiy real hayotdagi narsa olib chiqilgan ularning hayotidagi narsa va bu juda ko'pchilik talabalarga ichida ijobiy taassurot qoldirdi o'zini nimasida. Kutib qolgan bo'lardik bu narsa yanada rivojlanib o'zini yanada kashf qilib, yaxshi narsalarga, marralarga erishishini.